Qoyil. 1997-yil, Istanbul. Shunga ham qo'l qo'yib bersangiz. Nima u? To'lov qog'ozi. Qolgan qismi uchun. Tilxatlar. Nima bo'ldi? Moxov ko'rgandek qochyapsan, ha? Teskari o'g'iril. Sal engash. Qo'l qo'yamiz albatta. Mana ol. Ali Bey, qo'ng'iroq qilishyapti. Ke, ke, bugun hatto sen ham kayfiyatingni buzolmaysan. Qani bitta rasmga olchi. Asr surati. Kapitan Ali eshitadi. Qayoqqa qilmoqchisan? Qaysi Aziza? Aziza qamoqxonasi? Kim qo'ng'iroq qilyapti? Ula. Obbo. Chiqib turlaring. Ali aka. Umer. Umer bilan Ali aka. Qalaysan? Ali aka, nega kechirsa demayapsan? Ovozimni eshitib xursand bo'lmadingmi? Ali aka, nega gaplashmayapsan? Uyalyapsanmi? Gaplarim bor. Senga aytaymi, yo boshqalargami? Ha? Yo yuzimga qarashga botin olmaydigan darajada erkak emasmisan? Ha, Ali aka? Qani? Kutyapman. O'zimni Ali akam. Yagonasanda. Chaqirishim bilan darrov yonimga kelasan. Chunki Ali akamsan. Men mushlashishni ham sendan o'rgandim. Men mardlikni ham seni yoningda o'rgandim. Qarshimdagi odamni ko'ziga tik qarab to'g'risini aytishni. Qo'rqsang ham, uyalsang ham to'g'risini aytishni sendan o'rgandim. Sen qildingmi? Meni sen sotdingmi? Ha. Ali aka, menga ko'zing qiymasdi. Eshan qanday aralashib qoldi? Eshanni qanday? Jengizmi? Hammasini o'sha boshlagan, to'g'rimi? Eshanni u majburladimi? Shunday emasmi? Ha, to'g'ri. Jengiz qildi. Qo'riqchini sen otdingmi? Ha. Necha pulga? Qancha pulga qotil bo'lishadi? Qancha pulga uka sotiladi? Ko'p. Juda ko'p. Nega? Nega, Ali aka? Hammani tushundim-u. Lekin nega, Ali aka, nega? Umar. Gapimni yaxshilab eshit.
bu yerga shuni aytish uchun keldim. Agar gapiradigan bo'lsang, agar kimgadir nimadir desang, sen qamoqdasan. Oying tashqarida, dadang tashqarida, ukang tashqarida. Endi nima qilganimni bilasan. Nima qilishimni ham bilasan. Tinchlan. Qo'y yubor. Nari tur. Qo'y yubor. Buyoqqa kel. Bas qil dedim. Buyoqqa kel. Bas qil. Bas qilsang-chi. Tinchlan. O'zingni bos. Bo'ldi. Tinchlan. Sanchi. Sen. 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 Qayoqqa ketsang ham seni topaman. Sen meni sotib nimaga erishgan bo'lsang hammasini boy berasan. Sen Ali aka. Qayoqqa ketsang ket. Baribir eng boshiga qaytasan. Eng boshiga qaytasan. Bo'ldi. Bas qil. Hech kim ishonmaydi senga. Hech kim ishonmaydi. Bir kun yoningda hech kim qolmaydi. Aynan o'sha kuni o'lsam ham seni topaman. O'lsam ham yoqangdan olaman. Bo'ldi, bas. Ali aka. Qayoqqa ketyapsan og'ayni? Qochyapman. Kimdan qochyapsan og'ayni? Umerdan. Umerdan qochyapman. 2009-yil, Istanbul. Qayoqqa qochyapsan og'ayni? Bilmayman. Bundan ham xavfsiz biror joyga. Unaqa joyni o'zi yo'q, Ali. Gapimni eshitmadingmi? Eshitdim. Nima dedi? Ayt, men ham eshitay. Meni la'natladi. Umer meni la'natladi. Chort kesar Ali. Kelyapti. Umer kelyapti. Sen uchun kelyapti. Jim bo'l. Ali bey.